Assalomu alaykum, Sanjar Bey Guskalan, hurmatli obunachilari. Biz Angus, Greyfoot, yana qanaqa deydi? Shunaqa buqalar bor ekan. Ular katta fermada boqilyapti. Soni 200 bosh, 200 boshdan oshiqroq ham. Bular fevral oyida kelgan buqalar ekan. Shu paytgacha nimalar berilib boqilyapti, qanday boqilyapti, shular haqida sizlarga chiroyli qismga qilib beramiz. Nima deydi? Fermalarda qanday boqishadi bu buqalarimizni? O'zbekiston sharoitida qanday o'zgaryapti? Nima yemlar beryapti, nechma hal berilyapti, hammasini sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizga xos like, yomada dislike bosib, o'z fikrlaring kommentariyalarda qoldirishlaring mumkin. Mabodo shu videoni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida past tarafida podpisatsiya tugmachasi bor. O'shani bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi kirayotgan videolarimizni sizlardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa. Hurmatli obunachilar, biz hozir asa Abidki mahallaga nima deydi? Yalamta yem paytiga kelib qopmiz. Mana xudo xolosa hozir shunday ham sekin akamizdan bor ma'lumotni olamiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qalay buqalar aka? Buqalar mana yaxshi. O'zgarishlar zo'rmi aka? Yaxshi, o'zgarishlar. Bitta 200 boshdan ziyodroq ekan-a buqalar. Mana shu tomoni 120 ta bor. Mana bu tomoni bilan narigi tomonga 90 ta. 90 ta. Yaxshi, 200 sudan oshiqroq bu yerda buqa. Ha, 200 sudan oshiq degan. Bular fevral oyida kelgan ekan, ha? Fevral oyida 24-chi kuni kelgan ekan bu buqalar, kichkina bo'lgan. Hozir o'zgarishlar zo'r ekan. Endi aka, hozir sekin mana yemga to'xtalsak. Bunda hozir mana bu silos, Bida, silos, somon uchun aralashtirib yemlarni solib mikserga aralashtirib beramiz. Mikserda aralashtirib berasizmi? Ha, texnika aralashtiradi buni mikser. Bu yemni necha mahal yeydi aka? Ertalab, kechqurun. Ertalab, kechqurun. Abitda? Abitda faqat bida solamiz. Mana hozir ko'rib turibsiz. Ha. Bidan ham qidishyapti-da? Ha. Shunday. Suv oldida. Suv vannalarga solinadi. Hozir mana qo'yib chiqyapti shlonka bilan. Yana ham. Suv uzilmaydi. Suv uzilmaydi. Faqat oldida turadi suv. Qo'yib chiqaveramiz. Yaxshi. Bu nolda qashlanishar ekan. Hozir suyut yo'q, to'xtab qoldi. Suyut yo'qligi uchun, ha, bitta nima ishlamay turibdi. Suyut kelsa o'zi ishlaydi. Turist. Yaxshi. Hozir biz ham kiramiz, kirib turib, pon ichkaridan buqalar ko'rsatamiz inshaalloh. Xudo xohlasa qanday o'zgaryapti, qanaqa bo'lyapti. Bo'lmasam, nimachi aka ularga? Bu xashaklardan tashqari qanaqa yemlar beriladi? Bularga bug'doy, makka, arpa, kunjala beriladi. Kunjala. Yetti bitta buqaga necha kilodan tushadi? Ertalab ikkinchi paytga. Masalan, 5 xil bitsak, 5 kilodan ertalab kechqurun 10 kiloda. 10 kilo ishadi? Ichi o'tmaydi? Yo'q. Ko'taradi buni. Bahar xilda, masalan, bug'doydan 1 kilo, makkadan 1 kilo, kunjaladan 1 kilo, arpadan 1 kilo bittasini hisoblasangiz, 5 kilo, 6 kilo esa shu 12 kilo edi, mana bu tomonlari yeydi, bir kunga, bir sutga. Ulari sal kamroq edi kichkinalari. Ha. Nimasiga qarab berasiz endi? Ha, 5 ga qarab. 5 ga qarab. Bular boshida necha kilo bilan boshlagansiz aka bularga? Bularga birinchi ozroqdan boshlaganmiz. 4 kilodan, 3 kilodan. Hozir ko'tarilgan bularga 6 kilodan yeydi bular. Yaxshi. Bir mahalliga. Mana shu tomon kirayliman aka, shu yerdan oshibmi? Suzmaydimi? Kichik. Yo'q, suzmaydi. Bular barsa yovosh. Yur. Shoxni qarang mana. Shoxi bor ham, lekin shoxi bo'lsa ham suzmaydi. Yaxshi bular, aqlli bular. Ro'zg'orga ham boqsa bular. O'zbekiston sharoitida aka bular kasal bo'lib undaqa narsa bo'lmadimi? Yo, bo'lgan yo'q, hozircha. Hozircha zo'r aka. Fevraldan beri boqyapmiz. Fevraldan beri boqilyapti. Sovuqda bu yerda yopib qo'ygan ekanlar-a? Yana yopilgan. Endi ochib qo'yamiz. Mana bu yerdan olsak. Hozir bu yerda jivoy beslar menimcha 600 kilodan yuqori bular aka. Bu tomoni shunday 600 kilodan yuqori, bu tomonlari 300 kilo. Dan yuqori tomonlar. Eng kichik narsa 300 kilo. Shunday, 300 kilo. Yaxshi. Qaysi biri o'zgarish zo'r ekan aka? Greyfootmi, Angusmi? Ikkalasi ham zo'r. Anguslar, mana Anguslar ko'rib turibsiz. Ha. Ikkalasi ham bir xil ketyapti. Yaxshi. Yuchi. Qalaysan? Senlar bilan mana ko'rishgani biz vodiydan keldik. Hurmatli obunachilar. Bu yerda manzil, manzilda aytadigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, Toshkent viloyati Ohangaron tumanida bu yerda. Siz agar vodiy tarafdan keladigan bo'lsa, Ohangaron oxiri, O'rta Saroyning boshi. Siz agar Toshkent tarafdan keladigan bo'lsa, O'rta Saroyning tugashi, Ohangaronning boshi. Birinchi qismi. O'sha yerdan to'g'ri kirib kelib, bular agar ishqbozlar bo'lsa, sotiladi deyishyapti.
Amdaqa katta buqalarda 43 mingdan tarozga qo'yib beramiz deyapti. Yo'q, siz agar kichikroq novoslar oladigan bo'lsangiz, 400 kilogacha bo'lgan buqalarni olaman desangiz, unda 45 ming so'mdan xayriga o'tib beramiz deyapti. Buni kelishaverasiz. Akalar zo'mlar bitta yozib qo'yamiz. Aloqa chiqodaslar, hurmatli obunachilar. Aka yana bitta savol. Bularga nima deydi? Birinchi yem berganingizda silos bergansiz, endi bular oyoqdan kelgan ko'rasizlar. Kelgan paytda silos berganingizda nima deydi? Tanamasdan na qildimi, qilmadimi? Yeyishdimi endi? Yo, yeydi, yeydi. Zo'ra bilan. Yeyuradi. Shahar zo'ragan, yeydi. Op, beganimizdan birdan yeyib. Qancha bo'lsa yeyuradi bular, ha? Ha, yeyuradi. Yeyuryaptimi? Bular aytishadi-da, bular vest katta bo'lgandan keyin oyoq og'riydi, boshqa bular kasal bo'ladi. Yo'q, nimasi bo'lgan yo'q. Bularsa bo'lmadimi? Yo'q, nimasi yo'q. Bular hozir tish yorgani ham bor, yormagani ham bor ekan, aralashigan. Hali yoshda bular. Ko'pi yosh ekan lekin. Ha, yosh bular. Endi yorib turgan buqalar ekan tishlari. Gavdasi zo'rda. Faqat gavda katta ekan lekin. Bularni demak yana dalshi boqsa bo'ladi-da, to'g'rimi? Bular, bular. Ro'zg'orga olib ketib bemalol boqsa bular. Bemalol boqsa bo'ladi, xolosa. Mana buqalar qarang, jonivorlarda. Maşallah. Endi ay tomon o'taylim aka. Mana bu yerdan o'tamiz. Bu yerdan o'tamizmi? Mana sizdan shuni yaxshi bo'lib ketam. Sekin chetlardan o'tiramiz. Mana buqalar qaranglar. Mana bular kattaroq. Bular cho'miltirildimi? Cho'miltirilmaydi. Cho'miltirilar bilan. Cho'miltiriladimi? Bas. Shlanka bor, nima qilar? O'zini cho'miltirayotgan joylar bor. O'z ag'da, ha? Fonni cho'miltirayotsizlar. Bular nasl uchun ekan-da bular, ha? Ikkita bor ekan. Ikkita bor bundan o'zi. Sigillar bor ekan, hurmatli obunachilar. Nima naslga qo'shadigan paytda ular u yoqqa o'tkazib qo'yishar ekan, ungacha bu yoqda yuraverar ekan. Keyin bittan angus ko'rib qoldim, hurmatli obunachilarga ko'rsatib qo'yay. Simeshini variantidan. E, bo'lmas ekan. Angus aqqa ko'rgan. Yo'q, mana. O'na. Simeshini variant. Bu katta ekan mana shu ham qo'yam. Bo'yvasi ham baland. Bemor. Kim aytibdi mana uzuni ham bor ekan-a? U narigi tayla tomon. Qanaqani? Yo'q, na. O'sha adashtirib olibman ekan, kechirasiz. Mana grifotni qarang, meni buqamda bu. Grifotga qiziqaman. Grifot ham zo'r. Grifot zo'r buqa. Mana bu siz aytgan buqa. Mana. Men aytgan buqa mana u. Simeshin. Yaxshi. Bular suv oldi degan nima aytdi ekan-a? Ha, suv. Ana qarang, hurmatli obunachilar, ana. Mana shu buqa endi tish olishni boshladi. O, ko'ring. Endi boshlabdi. Demak, bularni yana bir bemalol 6 oy yoki 1 yil boqsa bo'ladi-da. 1 yildan boqsa bo'ladi. Hali yetilmagan buqalar, to'g'rimi? Shunday, ha, hali yana dalshi boqsangiz bo'ladi. Dalshi boqsangiz bo'ladi. Bemalol boqaveradi, hurmatli obunachilar. Mazaqi boqadigan xonasidan. Shunday. Lagi yoshlarga ham, hozir yoshlarga kamroq yem berasan, ay tomondagilarga. Ha, shunday. Bularga nisbatan. Bularga nisbatan kamroq beriladi. Xuddi shuni. Mana quduq nimani bedani berishib qo'ydi. Aytga beda tashlab qo'yamiz. Voy. Yalab tashlashdi aka. Xo'rada bular. O'ta xo'r ekan lekin. Mana nima edi buni parodasi? Jersey. Jersey. Bulardan ham bor Jersey. Jersey'dan ham bor ekan. Jersey paroda. O'zimiz jersey sigirlarimiz bor-da. Ha. Kiyik o'xshar ekan kallasi, ha? Mana qarang. Bu buqamizdan ham bir 8 tala bor. Shunaqa ekan. Yaxshi. To'xtab turasiz endi. Bularga ham, lekin o'sha yem xashak beriladi, faqat yemiga kelganda ozroq berasiz, to'g'rimi? Ozroq. Bu kattalarga nisbatan. Tuz pastda ham yonida. Tuzlar oxirga turadi. Yo'q, anaqa osh tuz ham qo'shib berasizmi? Yo'q, mana shu berilmaydi. Laqtuz faqat. Faqat shunaqa tuz. Laqtuz tayyorlab qo'yamiz, yalayotdi. Mana yalayotdi, bemalol. Endi bular sotilib ketgandan keyin o'rniga rafin quvamiz, mana suv qo'yadilar pastdan tarqatilar. Vaqti olib qo'yamizmi? Ha, olib kelyapmiz. Bo'ldi. Nima deydi? Nimada deb turuvdim. Ketgandan keyin o'rniga yoshlar variantini ham olib kelasizlar. Shunday. Xudo xolosa. Yaxshi. Sementalar ham bor ekan, rostda aka? Mana shuda. Sementalar ham bor. Narada zagon bor ekan, tashqariga ham chiqib bemalol u yoqdan changdan o'ynab kelishaverar ekan. Chunki yurar ekan-da, xullas hurmatli obunachilar, mazza qilib, xohlaganini qilib, bitta o'ynashar ekan, boshqa qilar ekan. Zo'r buqalar. Sharoiti yaxshi.
Soğukka hem ıstıkka hem çizemli ya ki? Çizeli, maaş püyüklerle şu opçuk değil de. Ha? Kanne soğuk olur, şu soğukla hep çizeyken de yüreği. Bu şey ne hep kasal bu, ne kasal bu? Yok, ne nasıl yok. Yeşil kasal kimadı? Yok, yok, böyle ne nasıl yok. Yeşil kasal kimadı? Sizler gelip tavsiye yakaladım, hırmatlı abunlaşlar. Eğer kış payıda, soğuk payıda mol oladığım olsayız, birinci oranda emlatı boşa kılıp keyin, o şey molları yanına koşayın. Hüngede koşmayın. İlacı bağlı vegan mal koşmayın. Sebabı bitti malıyız, yaşır yok, yakın ne kadar keselliği olsa, bundan yukadı. Bunda hemen malıyız kesel kıvalışı mümkün. İlacı bağlı işte, hırmatlı abunlaşlar, vegan mal koşmayın umumlar. Bunun sağlığını zor kıvalı keyin koşun, ümüçen. Doğru mu ki? Vegan mal koşu yetmez, ümüçen. Doğru mu? Sağlıklı zor kovalıp kıyın koşu şirek. Şuna kadar gel. Bunlar koyu varıp aşağıda boş ürünse yakışı özgü derken de herke. Sizler bunu umman bağlı bakmıyorsunuz da fakat. Yok yok, maşine yürüyoruz. Yakışı. Şu hırmatlı abunlaşlar. Eğer videolarımızda kemçiliği hatalı abunlaşlar olsa uzur. Keçir aslar. Şimdi varırsa. Nema yiyin belli yap. Haması aytıldı. Yaşıllarken yok olmadı herke. Haması aytıldı. Aytıldı. Şuna kadar. Böyle. Sağ olayla, salamat olayla. Akalarımız normalde ekranda buladı. Allah'a karşı çıkartasılar. Rahmet hamaya. Omadıyla versin. Sağ olayla, salamat olayla.